Amerika universitetida shunaqa g'alati to'garaklar borki, siz ularni ko'rib, bular yosh bolami deb o'ylab qolasiz. 5-inchisi Squirrel Club, ya'ni talabalar chiqib olib, olmaxonlarning orqasidan quvlab yurishadi. 4-inchisi UC Berkeley'dagi Chocolate Milk Club. Bu yerda talabalar faqatgina sutli shokoladni yeyish uchun yig'ilishadi. 3-inchisi Texas universitetidagi Humans vs Zombies, ya'ni talabalar kelib turib, o'zligini zombiga solib turib, butun bir kampusni aylanib chiqishadi. Menga ham g'alati tuyuldi to'g'risi. Ikkinchisi Ohio State universitetidagi Water Gun Assassins, ya'ni bir-birini talabalar suvli pistoletlar bilan o'qqa tutishadi. Birinchisi Tuftsdagi Potato Club. Potato Club nimaligini to'g'risi men ham tushunganim yo'q. Amerika universitetiga borsangiz shunaqa har xil to'garaklarga duch kelishingiz mumkin. Siz qaysi biriga qo'shilgan bo'lardingiz? Agar siz bundan ham qiziqroq hamda cringeroq aktivitelar hamda klublar haqida eshitgan bo'lsangiz, kommentariyada boshqalarga ham bildirib qo'ying.